Qo'rqmasdan. Mana, aziz vatandoshlar, avtovokzalimiz Novoyasnskaya. Odam shunchalik ko'pku, mana uchinchi reysimiz даже to'lib bo'ldi. Bilet zakaz qilishda WhatsApp orqali pasport tayinlanadi, telefon nomer tayinlanadi. Soat 11 gacha kelib biletni olishlaringiz kerak. Agar 11 dan kech qolsalaringiz, sal qimmatroq qolishga to'g'ri keladi. O'sha uchun Alaykum assalom. rona soat 11 gacha kelib, hammalaringiz biletlaringizni olishlaringiz kerak. Agar uzoq yo'lda bo'lsalaringiz, agar uzoq yo'lda bo'lsalaringiz, особенно ko'pincha Sankt Peterburgdan ko'p hamyurtlarimiz telefon qilishadi. Hozircha Sankt Peterburgga avtobus aka qo'yilmadi, hozir niyat qilindi, tez kunda qo'yiladi. O'shandacha keladigan Sankt Peterburgdagi hamyurtlarimiz metro O'zingiz yoningizda Sankt Peterburgga metro Kupchino degan joyda Обводный канал 36 avtovokzal bor. Shu yoqdan borib bilet olsalaringiz, прямой mana shu avtovokzalimizda olib kelinadi. Kelib turib, Sankt Peterburg avtobusdan tushib, mana O'zbekiston avtobusiga bemalol bilet olib chiqib ketaverasizlar. Mana xalqimiz tayyor, hozir haydaladi.